Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari bilan Feruza Rahmon. Toshkentda davlat xizmati to'g'risidagi qonun taqdimoti bo'lib o'tgan. Yangi qonunga ko'ra urug'aymoqchilikka yo'l qo'ymaslik lozim. Rahbarlik lavozimiga moliyaviy farovonligi va ijtimoiy kelib chiqishdan qat'iy nazar faqat iqtidorli odamlar tayinlanishi shartdir. O'zbekistonliklar 2018 yil oxirida to'liq raqamli telesignallarni qabul qiladilar. Hukumat qaroriga binoan respublika hududlari bosqichma-bosqich analog teledasturlardan raqamli televizion uzatishga o'tadi. Hozir O'zbekistonning asosiy telekanallarining ko'rsatuvlari analogli signallarda uzatiladi. Toshkent shahridagi ikki tuman gaz idorasi xodimlarining mas'uliyatsizligi sabab 3.4 milliard so'm qarzdorlik vujudga kelgan. Bu kamomatni qoplash uchun gazchilar mablag'ni qo'shtirnoq kuchida aholi bo'yniga yuklaganlar. Bu O'zbekiston Bosh prokuraturasida yangi tashkil qilingan majburiy ijro byurosi tekshiruvida aniqlangani aytilmoqda.